ustalarımız bunun sababı. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Hurmatli obunachilar. Mana Guardian'daki tungi fonimizdan video lavha qilyapmiz. Ko'rib turganingizdek, bu joyda kubik bilan atrofiga ramka qilib berganmiz. O'rtasidagi yulduzchalarni esa tilla rangdan qilib o'rnatib berganmiz. Yana bitta narsani aytib o'tib ketamiz. Ana bu plafonni tepasida ko'rib turganingizdek, sariq izolenta qilib qo'yilgan. Kunduzi svetni o'chirib qo'ygan payti massa olib yonib turmasligi uchun ekan. Kechqurundan xuddi shunday mana kerak bo'lgan payt yoqiladi, kerak bo'lmagan payt mana ba'zi plafonlarda massa berib yorug'lik bo'lib turadi. Shu sabab shunaqa narsa bo'lmasligi uchun shunaqa narsa qilingan ekan. Kimga qiziq bo'lsa, kimga xuddi shunday tonda fon xizmatlari kerak bo'lsa, bemalol bizga murojaat qiling. Kelishtirilgan arzon narxlarda tayyorlab beramiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Bizni kuzatishda davom eting.